xarj boshlanar ekan. O'sha o'zingiz unaqa xarj ko'rmagansiz. Ha, o'zi unaqa semiz marsadan kichkina. Genda ham bo'ladi. Ha, genda ham bo'ladi. Voya, mana shu suluqni ana qildingiz, yana bitta qiling, shuni videochasini olib olayman. Manda qilganingizda. Ha. Sulof tekshirish. Bu musiqa maktabiga kelayotgan, sen haligi o'quvchilarga kelayotganda sulofni tekshirish. Ha, mana shu naqa qilib tekshirishga qobiliyati. Mobiliyati bor yo'qmi? I miyani fiksirovat qiladi-yu. O'shanga ham ko'rsatma ko'rsatdi. Oh, this is so special.